Xitoyda dunyodagi eng baland bo'yli o'smir qiz aniqlandi. Bugun sizlarga shu haqda ma'lumot berib o'tamiz. Xitoyning Sizinan shahrida yashovchi Chijan Chiziyuy ismli bu 11 yoshli qizning bo'yi 208 sm tashkil qiladi. U kelajakda professional basketbolchi bo'lishni orzu qiladi. Qiz bu sport turiga onasi tufayli qiziqqan. Boisi, uning onasi basketbolchi bo'lgan. Qiz ko'p vaqtini sportga ajratadi. Shu bilan birga u musiqa va raqs bilan ham shug'ullanadi. Ushbu qizning ota-onasi ham baland bo'yli bo'lib, ularning bo'yi 180 sm tashkil qiladi. Xitoyda bu qiz bilan tengdosh qizlarning bo'yi o'rtacha 137 sm tashkil qiladi. Bo'ydagi farqqa qaramasdan qizning sinfdoshlari u bilan birga yaxshi munosabatda bo'lishadi va tez-tez undan ularni qo'lida ko'tarishni so'rashadi. Ma'lumot uchun, ayni paytda Guinnessning rekordlar kitobida eng baland bo'yli o'smir qiz sifatida 12 yoshli Sophie Holness ismli britaniyalik qiz qayd etilgan bo'lib, uni bo'yining balandligi 188 sm ni tashkil etgan.